17 sentyabr kuni o'zbek shou biznesining taniqli vakillaridan biri bo'ydoqlik bilan xayrlashdi. Eldido guruhi xonandasi, teleboshlovchi, aktyor Dilnioz G'aforov uylandi. Dilnioz va Shohsanamxonning nikoh oqshomlari Toshkent shahridagi Hayot restoranida bo'lib o'tdi. Ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokidan xoli o'tkazilgan mazkur to'y marosimida shou biznesining taniqli vakillari, xonandalar, aktyorlar va teleboshlovchilar ishtirok etdi. Ayni damda kelin va kuyovning suratlari ijtimoiy tarmoqlar orqali yashin tezligida tarqalmoqda. Fursatdan foydalanib kanalimiz nomidan yangi tuzilgan oila vakillariga baxt tilab qolamiz.